Endi ijod bo'lyapti. Chiqyaptimi? O'sha yoqqa basharasiga tepaymi? Bugun bizda penalti challenge. Kante manga 5 ta penalti tepadi. Agar 5 tadan 5 ta ura olsa, men qo'ldan boshidan sentrgacha курок qilaman. Agar ura olmasa, xuddi shu shart Kante bajaradi. Tayyormisan? 100%. Chiqilishi. Endi ijod bo'lyapti. Chiqyaptimi? O'sha yoqqa basharasiga tepaymi? Voy! Kante! Tezroq, tezroq. Yaxshi. Давай, давай, tezroq, ey. Qattiq ketyapti, to'g'riga yur. Sharaf bosh aylanib ketdimi? Давай, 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 давай. Ozgina qol. 10 ta. Voy, tur. Ozgina qoldi, ozgina qoldi. Voy bo'ldi. Давай, давай, давай. Mana sentri. Mana. Bolalar ko'rdinglar, Kante yutqazdi, shartni bajardi. Mana shu videodan nechta obunachi kelsa, men keyingi videoda o'shancha курок qilaman. Так что like bosinglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.